Mana, hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Uchinchi bolasi bu qocha. Mana, hurmatli obunachilar, uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi bu qocha. Shved bug'ani bolasi ekan. Shved bug'aga qo'yilgan российский nimamiz. Nechta suti bor, boy aka? 25 ta suti bor. 25 ta sutga, hurmatli obunachilar, 25 ta suti bor ekan. Mana, jonivor. Sutlari oqib ketyapti. To'ralayindan butun, xudo xohlasa. Yuvoshligi yuvosh, xudo xohlasa. Puli nechi pul deyapti, boy aka? 60 million kami bor. 60 million kami bor. Savdosi? Savdosi 54, 55 shunaqa. 54, 55, 56 milliongacha savdosi bo'libdi. 60 million kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Lekin bolani zo'r beribdi mana. Mana bolani. Bolasi lekin cho'tib kelar ekan. Mana. 25 ta sutga 60 million kami bor. 54, 56 milliongacha savdosi bo'libdi. Berilmayapti. Qo'shniga sotamiz xohlasa. Yeb ichanlarni yuvoshligini sinab qilib beraveramiz, ha. Telefon nomer, boy aka? 90lik. 90lik. 151. 90lik 151. 72 11. 72 11, ha. Boy aka, rahmat. Bozor olib bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, mana. Jonivor. 60 million kam bor, 56 millionga yo'q. 56 millionga yo'q. Gap yo'q. Sigir lekin o'ta bama'ni narsa ekan lekin. Mana. Gap yo'q. Ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Akamizda doim ishonarli yaxshi sigirlar bo'ladi. To'liq video YouTube'da Iqboljon Uz kanalida. Mana shu bolasi. Gap yo'q. Boyka, bozoringiz bersin.